Assalomu alaykum va rahmatulloh. Alaykum assalom. Assalomu alaykum. Hoji akam, salomatmisiz? Men Shayx Alijon qori, Toshkentdan. Assalomu alaykum. O'zbekiston musulmonlari idorasi Qur'on va tajvid bo'limidan qilyapman. Hozir shu turishda ishda o'tiribmiz. Sizni, hoji akam, avvalambor Ramazoningiz bilan qutlaymiz va bu farzandingiz qanday bir oliyjanob farzand ekan. Alloh hammamizga shunday farzandlarni nasibi ro'za aylasin. Bugunlik bu Qur'on nozil bo'lgan kunlar, tunlar, barakotli kunlarda bu o'g'limiz, mashalloh, farzandingiz Qur'onni hofizi, homili bo'lib, sizga endi tojlarni muborak bo'lsin deymiz. Muborak bo'lsin tojlar. Mashalloh, bu o'g'lingiz Qur'onni hofizi bo'pti-ku, homili bo'pti. Bizdan hozir shu duo so'rab, dadamga shu xabarni siz bersangiz deyapti. Mashalloh, onalarga ham muborak bo'lsin, sizlarga ham muborak bo'lsin. Ilohim hamma farzandingizlar mana shuni ahli Qur'on bo'lsinlar. Boshlaringizga izzat, viqor tojini kiydiradigan ahlullohlar bo'lsinlar. Biz juda ham xursand bo'ldik. Bizni taklif qildik. Bizni idoramizga keling, uyimizga, xonadonimizga keling. Kitoblarimiz bor, sovg'alarimiz bor dedik. Juda xursand qildilar bizni. Muborak bo'lsin sizga. Mashalloh, muborak bo'lsin. Voy, mashalloh. Ramazon kunlari ya, qanday baxtli otasiz, qanday baxtli ota-onalar sizlar. Allohim o'sha har bir umid qilib yurgan ota-onalarga mana shunaqa baxtni nasib qilsin. Amin. Mashalloh. Hozir ko'p yigitlar ota-onani xursand qilib, ota-onalarni umraga yuboryapti, hajga yuboryapti. Ammo bu ming umradan 100 hajdan afzaldir bu. Bu Qur'on minglagan hajdan afzaldir. Chunki bu dunyo oxirat saodatidir va bunga toj va'da qilingan. O'sha tojlaringizni Alloh muborak aylagan bo'lsin. Onalarni ham tabriklang. Juda boshimiz osmonga yetdi. Mashalloh. Xursand bo'ldik. O'zi qayerdan sizlar? Qo'qondanmi? Ha, Dang'aradan Qo'qonga keldim. Dang'ara, yaxshi yigitlar, u yerda solihlar ko'p-da. Hammani tabriklang. Bugun jar solib butun olamga ayting, xursand bo'ling. Tarovehga borgan, xatmga borgan joyingizga meni shayx hazratlari o'zlari qutladilar, tabrikladilar deya butun hammaga jar solib to'y hashamat qiling. To'y hashamat qiling. Butun haligi nima deydi, imkoningiz bo'lsa do'stlarni chaqirib bir iftorlar bering, aka-ukalarga, qavm qarindosh, xesh aqrabolarga hammasiga telefon qilib chiqing. Aytingki, men cheksiz baxtiyorman, menday ota yo'q bugungi kunda, Ramazonda Alloh meni quvontirdi, o'g'limdan Alloh rozi bo'lsin deya hammalariga telefon qiling.